Bu yerga germetik urishimizning sababi, bolalar, ko'pchilik paket Kobotlarda salonni ichidan şöyle oyoq tegina suv girish ehtimoli bor. Shuning uchun hozir sizlarga ko'rsatib o'taman nachunligini. Bizada bilasizlar, har bir detali e'tibor beriladi. Ko'rdingizmi, to'ridan urib qo'yibdilar germetikni и inshura стех i urmoqlar. O'rtangi стех i salonni, kuzovni стех i bo'ladi, bu yerga krelni стех i bo'ladi. Ko'rdingizmi, inshura ochiq turibdi, inshuradan suv girish ehtimoli bor. Xullas, paket без пробег mashina oqshom edik. Mashinamizni почти 60% шумка lari bitdi. Потолок, pol, arka qismlari, eshiklari почти bitdi hisob, 60% шумка si bitdi. Har bir probka, har bir detali alohida e'tibor beriladi. Bolalar, yaxshilab e'tibor berib turasizlar. Ina, probkalarni ko'rdinglarmi? Обязательно sifatli servis tanlashda hech qachon adashmanglar. Pastdan nomerlar orqali bog'lanib kelaverasizlar. Shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa. Toza mashina olgandan keyin обязательно шумка larni qildiringlar. Шумка ga budjet yetmasa, обязательно germetiklarni qildirib qo'yinglar. Ko'rdingizmi? Shuni germetiklarni qildirib qo'ysangizlar, mashinalarni tushirib ketishi и salon ichidan suv o'tishlarini oldini olasizlar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastdan nomerlar orqali bog'lanib kelaverasizlar.